Ma'lum qilinishicha Samarqand viloyatidan poytaxtga harakatlanib kelayotgan Isuzu rusumli avtotransport vositasi bir guruh xodimlar ishtirokida to'xtatilib tekshirilganda, mashinaning yukxonasidan hech qanday hujjatlarsiz kelib chiqishi noma'lum bo'lgan qariyb 3 tonnaga yaqin hayvon go'shti borligi aniqlangan. Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, karantin guruhi xodimlari hamkorlikda o'tkazilgan reyd tadbir davomida Sirdaryo YPX maskanidan talat raqami 30H521XA bo'lgan avtotransport vositasi xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda avtomashina yukxonasida 2590 kg go'sht mahsulotlari borligi aniqlandi. Ushbu go'sht mahsulotlari insonlar iste'moli uchun yaroqsiz ekanligi aniqlandi. Hozirgi kunda mazkur go'shtlardan Sirdaryo viloyati hayvonlar kasalligi tashxisi va oziq-ovqat mahsulotlari xavfsizligi davlat markazi xodimlari tomonidan laboratoriya tekshiruvlari o'tkazilmoqda. Mazkur holat yuzasidan joriy yilda keltirilgan go'sht namunalarini laboratoriya tekshiruvida o'tkazganimizda ichak tayoqchalari va yeringli mikroflora topildi. Inson iste'moli uchun o'ta xavfli hisoblangan ushbu tayoqchalar inson salomatligiga buyrak yetishmovchiligi, jigar yetishmovchiligi, oshqozonda kuchli og'riq va zaharlanish holatlarini keltirib chiqarishi mumkin edi. Go'sht mahsulotlari ortilgan avtotransport vositasi hozirgi kunda jarima maydoniga joylashtirilgan hamda iste'molga yaroqsiz deb topilgan salkam 3 tonnaga yaqin mana bu go'shtlar vaqtincha muzxonaga qo'yildi. Holat yuzasidan Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda.